Assalomu alaykum hurmatli haydovchi. Yaxshimisiz? Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektori Eshqoq Abdikarim bo'laman. Sizni 8-mart aziz ayollarimiz, onalarimiz, singillarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Sizni Jizzax viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmasi rahbariyat nomidan, qolaversa o'zim nomimdan tabriklayman. Arzimas sovg'alarimizni qabul qilasiz. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Sizni Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati nomidan o'zim nomimdan 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Rahmat, bolalaringiz. Doim baxtimizga onalarimiz sog' bo'lsin. Arzimas sovg'alaringizni qabul qilasiz. Yo'l harakati qoidalariga doim rioya qilavering. Mayli. Sog'lik salomat. Rahmat. Assalomu alaykum. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektori Eshqoq Abdikarim bo'laman. Sizni 8-mart umumxalq ayollarimizni, onalarimiz bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati qolaversa o'zim nomimdan. Doim ayollarimiz baxtimizga sog'-salomat bo'lsin. Assalomu alaykum, inspektor qo'shmoqchiman. Hurmatli haydovchi, yaxshimisiz? Yaxshi. 8-mart bayramingiz bilan, xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Bayramni yaxshi o'tkazing. Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan alohida sizga bayramga sovg'amiz bor. Mana. Marhamat. Bayramni yaxshi o'tkazing, sog' bo'lasiz, sog' yo'l. Opa, yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan arzimas sovg'amiz bor. Sovg'ani olib qo'yasiz. Katta rahmat. Rahmat. Mayli, charchamang, sog' bo'lasiz. Bayramni yaxshi o'tkazing, oq yo'l. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yo'l patrul xizmati inspektori qo'shmoq bo'laman. Opa, yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan. 8-mart xotin-qizlar bayrami. Bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan arzimas sovg'amiz bor, opa. Mana shu sovg'ani, mana sizga bayramona sovg'a. Rahmat. Sog' bo'lasiz, charchamang, bayramni yaxshi o'tkazing. Ishlaringizga omad, oq yo'l. Assalomu alaykum, yo'l patrul xizmati inspektori qo'shmoqman. Singlim, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz. Yo, sizni qo'rqitmaymiz, tabriklaymiz. 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan arzimas sovg'amiz bor bayramga. Sovg'ani olib qo'yasiz. Kattakon rahmat. Bari bor, hamdustan, yondan yangi rahmat.